2024 yil tirik sotiladi, do'stlar. Qora цвет da Ege'lardan mashinamiz. Garajda turgan yerda tushirib beraverdik buni. Ichida чехол lari, полик lari, hamma o'zi tayyor ekan. Mashinamiz 62 ming kilometr yurib turibdi yana. Чехол lar qo'yilgan, hamma narsasi tayyor mashinamizni. Sal qorong'iroq bo'lishi mumkin, kech qolib ketdik. Endi mashinalar набросок lar qo'yilgan. Mashinamiz tayyor mashina. Ular ham yaxshi holatda. Mashina краска larini ko'ramizda, краска si 100% родной mashinamiz. Propan gaz qo'yilgan, tagida propan turibdi. Ishlari ham akkurat ko'rib turibdi. Hech yerida kamchilik yo'q mashina. O'zining mashina tagida propani bor, do'stlar. Mana ichida запаска ni o'rnida. Shuning mashina. Mashinamiz savdolashib pastda baholar bilan yozib qo'yamiz. Краска lar yo'q, 2024 yili 62 ming kilometr yurib turibdi, краска lar top toza. Kimga qiziq bo'lsa, telefon uraversa, telefon nomerlar pastda bo'ladi. 2024 yil tirik kim sotiladi, do'stlar. Qora цвет da Ege'lardan mashinamiz. Garajda turgan yerda tushirib beraverdik buni. Ichida чехол lari, полик lari, hamma o'zi tayyor ekan. Mashinamiz 62 ming kilometr yurib turibdi yana. Чехол lar qo'yilgan, hamma narsasi tayyor mashinamizni. Sal qorong'iroq bo'lishi mumkin, kech qolib ketdik. Endi mashinalar набросок lar qo'yilgan. Mashinamiz tayyor mashina. Ular ham yaxshi holatda. Mashina краска larini ko'ramizda, краска si 100% родной mashinamiz. Propan gaz qo'yilgan, tagida propan turibdi. Ishlari ham akkurat ko'rib turibdi. Hech yerida kamchilik yo'q mashina. O'zining mashina tagida propani bor, do'stlar. Mana ichida запаска ni o'rnida. Shuning mashina. Mashinamiz savdolashib pastda baholar bilan yozib qo'yamiz. Краска lar yo'q, 2024 yili 62 ming kilometr yurib turibdi, краска lar top toza. Kimga qiziq bo'lsa, telefon uraversa, telefon nomerlar pastda bo'ladi. 2024 yil tirik kim sotiladi, do'stlar. Qora цвет da Ege'lardan mashinamiz. Garajda turgan yerda tushirib beraverdik buni. Ichida чехол lari, полик lari, hamma o'zi tayyor ekan. Mashinamiz 62 ming kilometr yurib turibdi yana. Чехол lar qo'yilgan, hamma narsasi tayyor mashinamizni. Sal qorong'iroq bo'lishi mumkin, kech qolib ketdik. Endi mashinalar набросок lar qo'yilgan.